Sen hiç kim gapirmasin mi? Ha? Okay, aletkanim bilan aka kameraga. Ey, urma unda to'g'indi. Urma dedim. Urma deyapman men senga. Urma. Urma dedim Diniyor. Ey, to'g'ing yig'laydi, xafa bo'ladi. To'g'ing xafa bo'ladi. Bu senga nima eksponatmi? Urma. Urma deyapman. O'zi bazor turibdi-da. Ana yig'layaptimi? Apois, apois, apois. Apois, apois, apois qutog'a endi. Apoisqa. Aytxima. Apoisqa, apoisqa. Apoisqa yumshoq urishdaki. Apoisqa. Bu senga oyog'i jon og'ritadimi? Endi men tarafga kelyapti, endi men uradi. Senga nima bu? Aya! Bolalaringizni urishyapti! Ey! To'xta. O'zing nuraylik. Tap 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 tap. Qanday ekan? Qach. Qiz bolalar haligi bola nozik. Nas, qayda? Sav. Tegimma. Ayo. Pasha kaltak bilan urayapti meni. To'xta. To'xta. O'zing dur. Tap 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 tap. Qanday ekan? Ma. Bolalaringiz urayapti aya. Yo'q ana. Qarang, ey, o'n qarang. Doniyorjon. Doniyor, nima urayapsan o'g'il? Siz ham o'tiring, ey, navbat astamni aylandi. Ana uni ura kapalak, qani kapalak. Qani kapalaging, qani kapalaging. Voh, ana kapalak. Ana kapalak. Ishtiyat bo'l, yiqilib ketmay tur. Men hozir kapalak mana. Ana kapalak. Mana qachiq kapalak tin shaqa kiruvding. Chiq mana qa. Chiq. Chiq baqa. Kapalak. Kapalak. Kapalak.